Nikoh yoshiga yetgan yoshlar masjidga keladilar. Ba'zida ularni nikohlarini o'qishlik inshaalloh muyassar bo'lamiz. Lekin oila to'g'risida, oiladagi er-xotinning farz va vojibotlari to'g'risida deyarli hech qanday ma'lumotga ega emaslar. Farzand to'g'risida, din-u diyonatdagi halol va harom to'g'risida hech narsaga deyarli ega emaslar. Hatto g'uslning farzi nima? Tahoratning farzi nima? Odamga qachon g'usl vojib bo'ladi? Odam qanday musulmon bo'ladi? Nikohning shartlari nimadan iborat? Taloqning shartlari nimadan iborat? Oilani nima mustahkam qiladi? Nima uni mustahkamligiga halal va putur yetkazadi? Shulardan bexabar. Lekin er-xotin nikohga kelib turishibdi. Odamiy zotga qilinadigan eng birinchi nasihat bu iymon, bu e'tiqod. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Bandani dunyo va oxiratda saodatmand qiladigan narsa iymon va islom. Bandani dunyo va oxiratda kasodga, halokatga uchratadigan narsa bu shirk. Bu bexudolik. Va inna shirka la zulmun azim. Shirk katta zulmdir. Ya'ni zulmlarning, noto'g'ri ishlarning eng kattasi bu shirk. Alloh taologa boshqa narsani sherik keltirishlik.